Assalomu alaykum. Cobalt avtomobili sotiladi. Surxondaryo viloyati Denov tumanida kraskasi toza, idealni holatda turibdi bu Cobalt. 65 000 km yurgan. 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 2-chi pozitsiya. Kraskasi toza, petnolari ham yo'q. Toza mashina, mana balonlari, yangi balon. Narxi 110 million so'm aytilyapti. Naqdga, agar variantga ham gaplashsa bo'ladi, o'zlaringiz gaplashib olasizlar. Variantni telefon raqam qoldiriladi. 2019 yil ishlab chiqarilgan Cobalt. Kraskasiga javob. Ikkilamchi ham bo'lar ekan. Mana tashqaridan ko'rinishi chiqanaqa bir kamchilik, boshqa joyi yo'q. Zo'r turibdi. Salonni ham ko'ramiz endi. Salon. Mexanika, 2-chi pozitsiya. Mana salonni ko'rishingiz mumkin. Cho'tki turibdi. 65 000 km yurgan probegi. Hamma joyi radnoy. Pardasi ham bor. Keyin metan o'rnatilgan, temir metan. Temir metan o'rnatilgan. Nechtalik edi? 80 talik temir metan. Zapaskalari ham joyida. 1.5 motor. Birdan endi bagajni ham ko'ramiz. Yana kapotni ochib ko'ramiz motorlarni. Mehki yurishlari ham. Mana. Mana akkumulyatori ham eski emas. Mana metan o'rnatilgan. Telefon raqam yozib qoldiriladi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Surxondaryo viloyati Denov shahrida. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Naqd oladiganlarga 110 million so'm aytilishi, ya'ni gaplashsa bo'ladi. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Generalni doverenность beriladi, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa.